Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan men Craft va bugungi videoroligimizda biz akam bilan 100 ta Blaze'larga qarshi urushamiz. Salomlashib qo'ying, aka. Hamma hammaga assalomu alaykum degan holatlarda biz o'yinimizni boshlaymiz. Sen hozir Blaze'lar deding-ku. Aytmoqchi, shu Blaze'lar bilan men oldin urushganman. Nima bo'lganini aytib beraymi? Ha. Katta ketib qo'yishgan. Keyin urib urib yiqitib yuborganman. Va qay ketib yubordingiz? Дух bormi? Yo дух ga o'tirdingizmi? Qanaqa urushgansiz oldin o'zi Blaze'lar bilan? Blaze'lar foramini chiqarganman-da, просто. Katta katta ketib qo'yishgan. Keyin men urganimda yig'ilashgan. Hozir ambulatoriyaga admin qilar ekanmiz-da unda. Ha. Go vallahi bo'lmasa oltin olma yevang. Eslatib. Oltin olma yeyilgan qo'rqma. Bir, ikki, uch. Yo, mo Blaze'lar uchyapti. Go! Let's go, baby! Let's go, baby! Вообще ekani bular. Hop, men yonida lekin men Let's go. olovga qarshi. Olovga qarshi yeganmiz. Let's go, baby. Yo, what the? Hey. What the hell? Obunachilar, sizlar videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos, bilan birga bo'laylik. Obuna. Ikkinchi partiya bilan urushimizni kommentariyada yozib ketarsizlar. Bizga hech nima cho'kmadi. Istaganlar bilan urushamiz. Istasanglar, Warden bilan urushib qo'yaveramiz. Albatta, bu yerda Warden yo'q, lekin Yangi yerda topamiz. topamiz. Sizlar faqat uning uchun obuna bo'lib, kommentariyaga yozishinglar kerak. Obuna bo'lganlar shartini qabul qilamiz, obuna bo'lmaganlar bajarmaymiz. Bitta bola obuna bo'lib yozgan ekan, mana Blaze'lar bilan urushyapti. Mana shu Blaze'lar bilan urushda ham bizni obunachimiz so'ragan. Sizlar ham obuna bo'lib, kommentga yozib qo'yinglar shartlarni. Mana tig'ini keltiryapti xolos. Keyin bolalar, bugun Xudo xohlasa kechqurunga premyera bo'lib, maktab hayoti, qishloq hayoti 3-qismi chiqadi. Bu ham mana shu akam bilan birga bo'ladi. Undan tashqari sahar qilib olaylik. Bugun Barselona bilan Real Madrid o'ynaydi. Kommentariyada taxminiy счёт yozib ketinglarchi, ko'ramiz. Agar kim to'g'ri yozsa taxminiy счёт ni, ana shuni kanalini bepulga reklama qilib beraman. Reklama qilish u yoqda tursin, u unga mayli, biz 100 ming, unga qurbimiz yetmay 50 ming beramiz. Bo'ldi bo'lmasam. Yo, obunachilar, videoni ko'rdinglar deb tursam, akam yana spam qiladi. Bo'ldi. Yo, obunachilar, videoni ko'rdinglar, video yoqqan bo'lsa, videoga bir dona like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi shartni bo'lsa yozib qoldiringlar. Va Bularda nimaga bashara shunaqa tekis, bilasanmi? Nimaga? Bir kuni katta ketyapti men mana shu Nima deyapti rodingiz? Boshida aytib yuboring. Ano Blaze'lar basharasi nima tekis, bilasanmi? Bilmayman nimaga. U bitta Blaze katta ketib qo'yganda, ularni onasi ekan. "Ey, devor sindira olmaysan, qo'y" desam, "Sindiraman, sindiraman" deb katta ketadi. Borib turib urdi kallasini. Mahal qarasa, u bedroid. Bedroidni kim sindira oladi? Chivarib Ha. chiqadi. Video tugadi, obunachilar.